Bloger emasman. Ha, qo'ymaysizmi Instagramlarga video? Kelishayotganda videolar qo'yishadi-yu. Astag'firulloh. Mana Allohim sizni ko'rsatgacha menga yetadi. Kim bo'ldi? Bismillah. Yaxshimisiz? Charchamas. Ahvollaringiz yaxshimi? Bayroqlar o'zbekmisiz? O'zbekman. Mashalloh, qayerdan kelyapsiz? Men Andijon shahridan kelyapman. Andijondan shaqacha piyoda kelyapsizmi hozir? Andijondan Madinaga bordim. Ha. Madinadan endi Makkaga qarab ketyapman. Ha, Madinagacha piyoda bordingizmi? Alhamdulillah. Ha. Qanchada keldingiz? Biz 28 kunda yetib keldik. Voy, Madinaga subhanalloh. to'xtadim, 28 kun degan. 11 ta mamlakatda o'tdim. Voy. Qanaqa? Suriyaga kirdim, Suriyadan yarmidan qaytdim. Urush bo'lyapti Falastinda boshida dedi. Voy. O'zingizni qiynab nima, shuncha tayyorlanib. Yo'q, rohat. Aka, mana Allohim qarang. Biz o'zbekmiz, piyoda xizmatdamiz. Qarang, sizni Mehmonxonangiz bormi? Yo'q, yetib olgandan keyin hamma narsa topiladi aka. Harakat sizni harakatingizga bog'liq. Telefoningiz yo adres bormi? Nomerimni yozib olsangiz, mehmonxonangizni, ovqatingizni qilib beramiz, xo'p? Ishlatasiz. Yo'q. Ya, oling. Bor menda. Bloger emasman. Ha, qo'ymaysizmi Instagramlarga video? Kelishayotganda videolar qo'yishadi-yu. Astag'firulloh. Mana Allohim sizni ko'rsatgacha menga yetadi. U Instagramlarga videolar olib. Nima maqsad nima? Maqsad rohat. Rohat, rahmat. Duo qilib turing, salomat bo'ling. Amin, amin. Rahmat.